assalomu alaykum hurmatli video kuzatuvchilar demak navbatdagi darsimizni boshlaymiz past simple 14 mavzu 84 betdagi past simple was were. demak menimcha bugun biz past simple o'tgan zamonni faqatgina to tubisi haqida gaplashamiz deb o'ylayman yana buni dars davomida ko'ramiz demak boshladik rasmni o'qiymiz a how was your test, sweetie? desa uh, the questions were easy mam but the answers were so difficult deyapti demak bu yerda aytyaptiki haligi erkalab aytyapti seti deb shirinim degandekda qalay bo'ldi testi deb o'g'lidan so'rayapti savollar oson edi ona lekin javoblar juda ham qiyin ekan deyapti ya'ni javob berolmadim degan ma'noda aytyapti qarang biz siz bilan hozirgi zamonda tubiy to o'tganmiz to'g'rimi mana m aga hi shitga is yuga zega wega ar o'tganmiz va bular ya'ni bo'lmoq holatlarni aks ettirish uchun ishlatiladi masalan i am teacher man techer o'qituvchiman uydaman ko'chadaman u man ismim masalan aytaylik shohruh seni isming nima qayerdasan yani ayni paytdagi holatlarimiz uchun bizda hozirgi zamon 3 ta tubisi bor edi am is bor edi to'g'rimi va o'tgan zamonda qayerda eding edi ekan emish o'tib ketgan narsa haqida gaplashmoqchi bo'lsangiz endi m is r emas was yoki wheredan foydalanasiz tushuntirishga harakat qildim bular o'tgan zamondagi holatlar uchun bo'lmoq fe'li deyiladi yordamchi fe'l deyiladi bu bizda yo'q o'zbek tilimizda aynan was werning muqobil varianti bo'lmaganligi uchun ham biz ko'pincha anglashga qiynalamiz aynan in endi ingliz tilini o'rganishni boshlaganlarga men chuqurroq tushuntirishga harakat qilyapman edi ekan emish o'tgan zamonda iga was you were he she itga was we weg were you ga were thega ham were inkor shaklida not qo'shasiz o'sha was not were not was not were not mana uh, ko'rib turibsiz buni juda haligi -e kir chikir qilib tushuntirish ham shart emas va o'sha inkorni ham qisqartirsa bo'ladi wasn't waren't deb aytyapti endi men ko'pincha o'sha ingliz tilida dars berayotganimda o'quvchilarimga aytib ketaman do'stlar o'tgan zamon albatta o'zining signal so'zi bilan keladi ya'ni o'tgan zamon shunday zamonki ish harakatni qachon bo'lganligini albatta ko'rsatib keladi shunday ekan biz uning signal so'zlarini ham bir ko'rib chiqsak Yesterday kecha last week o'tgan hafta last month o'tgan oy last year o'tgan yil, two weeks ago 2 hafta oldin two months montha two month ago ya'ni 2 oy oldin two days ego ikki kun oldin then o'sha paytda degani oldin degan ma'nolari bor yesterday morning kecha ertalab yesterday kecha kunduz kuni last night o'tgan turda hours ago ikki soat oldin qisqasi bularning e'tibor bersangiz barchasi barchasi o'tgan zamonda sodir bo'lgan endi nima uchun past simpledan ishlatamiz işte, nima u degan savolga kitobiy tilda yozib qo'ygan we use the past simple for actions which happened at a definite time in the past yana qarang boya men aytgan gapni kitob yana aytyapti biz foydalanamiz o'tgan zamondan o'tgan zamonda e'tibor bering aniq bir paytda definite time aniq bir vaqtda sodir bo'lgan ish harakatlar uchun i was at the circus yesterday men kecha sirkda edim ya'ni e'tibor bering bu yerda was va yesterday so'zlarini qoraga olib qo'ygan kitob nega qoraga olib qo'ygan chunki ikkalasi o'tgan zamonga taalluqli bo'lganligi uchun wassiz o'tgan zamondagi holatni ifoda qilolmaymiz yestidaysiz o'tgan zamon ekanligini bilolmay qolishimiz mumkin ya'ni when was i um, at the sirus yest ya'ni kechirasiz when was i at the circus ya'ni qavs ichida yozilgan men qachon sirkda edim desa javob esdada deyapti ya'ni aynan o'tgan zamon ekanligi uchun birinchi mashqni e'tibor bering o'sha tubi qo'yib chiqish kerak ikkinchisidan boshlaydigan bo'lsak the girls were happy last week Grandma was at the supermarket wo hours ago you were late for this, for school yesterday sam was tired last night mark and Anna were bored last saturday the dog was in the garden yesterday you and ahmad were at school last monday it was sunny last week we were at the cinema last night deyapti demak bolalar biz davom etamiz ana endi ikkinchi mashqni qanday qilish kerak desangiz demak Uh, o'tgan zamonda yozish kerak mana shu they are at the cinema so'zini they were deb the yozishingiz kerak i am not happy so'zini i was not happy deyishingiz kerak ya'ni o'sha xuddi uh, tubilai o'tgan zamonda yozib chiqish kerak qiyin emas endi qarang savol holatda qanday bo'ladi bular yuqorida jadvalda tushuntirilmagan edi savoli oddiy o'sha t oldinga olib chiqasiz savol holat bo'ladi miding edingmi damiding kabi bo'ladida xuddi masalan uydamiding were you at home yesterday uydamidim o'zizga savol bersangiz was i at home yesterday xuddi shunaqa tubilarni oldinga olib chiqasiz buni o'zingiz ham aytib ko'rsangiz bo'ladi va javobida xuddiki yes i am no i am notga o'xshab yes i was no i wasn't yes he was no he wasn't yes she was no she wasn't yes they are no they aren't kabi holatda qisqartirib javob bersa bo'ladi uchinchi mashq xuddi shunday misol uchun was waslo beautiful yes it was qarang odamlar mehribonmidi people the people kind yozib qo'ygan were the people kind yes they were stop uchinchi mashqni qilasiz <coughs> demak davom etsak ham bo'lar menimcha ho'p demak endi keyingi betimiz sakson oltinchi bet adashmasam past simple davom etyapti faqat biroz yangiroq mavzu xuddiki there is therear mavzusini eslaysizmi mana ekranimizda berilyapti there is therar biror joyda biror narsa bor demoqchi bo'lsangiz mana shundan foydalaning deb aytganman esinizdami yana bir eslatib ketaman biror bir ki, b b narsani joylashgan joyiga misol uchun uyimda kuchugim bor aytaylik uyimda televizorim bor there is a tv in my home there is a dog yoki aytaylik yoki nafaqat u ko'z bilan ko'r jism biror bir material bo'lishi mumkin balki mavhum narsalar ham bo'lishi mumkin qalbimda og'riq bor deydigan bo'lsangiz there is pain in my soul deb aytsangiz ham bo'ladi va nihoyat va va kechirasiz nihoyat dedim mana nega nihoyat dedim hayronman nafaqat demoqchi edim nafaqat u mavhumotlar balki jarayonlarni ham aytsak bo'ladi maktabda aytaylik ertaga yoki har kuni imtihon bo'ladi there is an exam Ha, misol uchun deb aytsak ham bo'ladi xuddi shu narsalarni bor edi bor bo'lgan deb aytmoqchi bo'lsangiz o'tgan um, zamonga aloqador hozirga aloqasi yo'q bo'lib siz buni there was there were deb aytasiz mana qarangda rasmga bobo o'z nevarasiga aytayapti. 50 years ago there is a There was a park opposite our house there were a lot of children there every day ya'ni o'sha ellik yil oldin uyimizni to'g'risida um, park bor edi bolam ko'pgina bolalar ham bo'lardi har kuni u yerda deyapti o'zimiz ham eshitganmizku misol uchun otalarimizdan akalarimizdan bobolarimizdan klub bo'lardi zavod bo'lardi Ha, misol uchun deb o'sha sovet davrida deb aytishadi xuddi shu narsani there was there were deb aytasiz birlikka was ko'plikka were deysiz menimcha tushundingiz mana bu rasmga qarasangiz ham bo'ladi mana yesterday kecha today bugun kecha nimalar bor edi bugun nimalar bor yesterday there were two children in the park. kecha aytaylik ikkita bola bor edi bugun uchta yesterday qarang qush nechta edi bitta ekan there was a, bird in the sky bugun bo'lsa mana there are uh, four deyapti to'rtta bor deb aytyapti to'rtinchi mashq ham juda tushunarli mashq beshinchi mashq juda ham oson mashq <coughs> endi uh, qarang e'tibor bering writing activity degan joyiga albatta men writing activity qilishni ko'pincha aytaman o'sha writing aktivit qilinglar writing t qilinglar deyman Yani, okay. What were you like when you were a child? You bala likin Use your answers from the speaking activity. Yani, manabu tipa da speaking activity bar. Were you noisy or quiet? Di apte. Sawal laget bar biring. Shauk alimni yas shakum bdeense. I was quiet. Shakur nadem. Yaki I I was noisy. Shauk aligeden. Dosti My friend was. noeisy my friend was quiet uh, yoki ikkinchi savolda were you polite or rude qo'polmiding xushmuomalamiding kimdir qo'pol bo'lsa aytadi i was rude uh, do'stdi xushmuomala bo'lsa my friend was uh, polite deb aytasizda va buni gapirib uh, was wereni ishlatib writingda o'zingizni bolaligingizni tasvirlab bering when i was a child men bola bo'lganimda i was very quiet nuqta i was polite but sometimes I was sometsiwart huh? my favorite color was um, red qizil uh, edi my favorite food was I think, yana fast food uh, my favorite cartoon character was tom my favorite toy was my car misol mana men o'zim aytib turdim xuddi shuni siz o'zgartirib aytsangiz bo'ladi Uh, savollaringiz so bo'lsa izohlarda uh, so kutamiz salomat bo'lasiz